Assalom Navruzim, kel bahorim, gullagan chamanim shodlikka to'lsin, samolar qo'ynida porlagan yulduz, obod vatanimga Navruzlar keldi. Zabardast shoir Muqimiy so'zi bilan navbahor, yangi bahor, ilk bahor degani u uyg'onish fasli, borliqning, mavjudotning eng sara fasli, u tiriklikning nishonasi, tabiatning uzoq rutubatli qishdan keyingi katta jonlanish. Ana qorlar ko'tarilib yerning issiq nafasi tuproqlar orasidan ko'kka o'ralaydi. Qushlar chug'uri tinmaydi, qaldirg'ochlar tikka ko'tariladi. Chor atrof yashillik bilan qoplanadi. Shoir bu manzaradan tugalmas zavq shavq oladi. Tiriklikning naqadar ulug' ne'mat ekanligini anglaydi. Unda hayotga suvsiz ishtiyoq uyg'onadi. Eng muhimi, chinakam umr odamlardan uzoqda, uzlatlanishlikda emas, do'stlar bilan to'lib, toshib, yonib, jo'shib yashamoq ekan.